Ma'lumki, O'zbekiston Respublikasining referendumi 2023 yil 30-aprel kuni o'tkaziladi. Kecha 19-aprel soat 9:00 dan boshlab yangi konstitutsiyani qabul qilish bo'yicha referendumga muddatidan oldin ovoz berish boshlandi. U 26-aprelga qadar davom etadi. Surxondaryoda 860 ta referendum uchastkasi tashkil qilinib, ularning 685 tasi umumiy o'rta ta'lim maktablarida, 58 tasi kollej, litsey va texnikumlarda, 13 tasi mahalla fuqarolar yig'inlarida, 19 tasi tibbiyot muassasalari, sanatoriya va dam olish maskanlarida, 7 tasi oliy o'quv yurti binolarida, 25 tasi davlatga qarashli korxona va tashkilotlarda, 33 tasi adliya, davlat xizmatlari, madaniyat va sport markazlarida, 16 tasi harbiy qism va ozodlikdan mahrum etish muassasalarida, 4-tasi tadbirkorlik subyektlari binolarida faoliyat yuritmoqda. Viloyatda ovoz berish boshlangan dastlabki kunda 2399 nafar fuqaro ovoz berdi. Termiz tumani Sharof Rashidov mahallasida joylashgan 228-chi referendum uchastkasida 2066 nafar referendumga qatnashuvchi fuqarolarimiz mavjud. Kechadan boshlab 19-apreldan muddatdan oldin ovoz berish jarayonlari boshlanib ketdi. Bugungi kungacha bu jarayonga 20dan oshiq fuqarolarimiz o'zining fuqarolik burchini bajarib referendumda ishtirok etishdi. Referendum uchastkamizda hamma sharoitlar yaratilgan. Xalqimizni 30-sinov kuni referendum jarayonida to'liq qamrab olish uchun 13 nafar referendum uchastka a'zolari tasdiqlangan. Referendum kuni xizmat safari, davolanishda bo'ladigan yoki boshqa ish bilan uchastka hududida bo'lmaydigan fuqarolar muddatidan oldin ovoz berishadi. Men bugun 30-aprelda bo'ladigan referendumdan oldin 20-aprelda ovoz beryapman. Chunki sog'lig'im yetishmasligi tufayli Toshkentga davolanishga ketmoqchiman. Ayol-qizlarga ham ko'p konstitutsiyamizda yangi qarorlar qabul qilindi. Ular bilan tanishib chiqdim. Ayollarning erkaklar bilan teng huquqligini berdi. Biz bularga juda xursandmiz. Davlatimizdan bergan qonun va qarorlarini qo'llab-quvvatlaymiz. Barcha ayollar tarafidan men nafaqadagi ayolman. Hammamizda 30-aprelda bo'lgan referendumda barcha to'liq qatnashishini tilakdoshman. Eslatib o'tamiz, referendum uchastkasida muddatidan oldin ovoz berish vaqti ish kunlari soat 9:00 dan soat 18:00 ga qadar, dam olish va bayram kunlari soat 12:00 dan 16:00 ga qadar amalga oshiriladi.